o'tgan zamonda 16 urug' qo'ng'iroq elida Dabonbiy degan o'tdi. Dabonbiydan Alpinbiy degan o'g'il farzand paydo bo'ldi. Alpinbiydan tag'i 2 o'g'il paydo bo'ldi. Kattakonining otini Boybo'ri qo'ydi. Kichkinasining otini Boysari qo'ydi. Boybo'ri bilan Boysari ikkovi katta bo'ldi. Boysari boy edi, Boybo'ri esa shoy edi. Bu ikkovi ham farzandsiz bo'ldi. Ikkovlari qildi maslahatni. Boybo'ri turib aytdi: "Boysari uka, qariganda bizning molimiz besohibga chiqdi. Endi bizlar bir farzand tarafı qilmaymizmi?" Boysari turib aytdi: "Hey aka, tortib olib bo'lmasa, o'g'irlab olib bo'lmasa, sotib olib bo'lmasa, Xudo bizga bermasa qayoqdan qilamiz tarafni?" Boybo'ri aytdi: "Shu yerdan Shohimardon pirning ravzasi 3 kunlik yo'l kelar ekan. Har kim borib tunar ekan. Davlat talab, davlat tilar ekan. Farzand talab, farzand tilar ekan. Oxirat talab, iymon tilar ekan. 40 kun tunagan kishi murodi maqsadiga yetib qaytar ekan." Ikkovi Shohimardon pirning ravzasiga qarab jo'namoqchi bo'lib mindi bedov otlarni. Narzi niyozini olib 3 kun tinmay yo'l tortdi. 3 kun yo'l yurib Shohimardon pirning ravzasiga yetdi. Olib borgan narzi niyozini shayxlarga berib, biylar ravzani tunab yotdi. Oradan bir kam 40 kun o'tdi. Bir kam 40 kun deganda ravzadan ovoz keldi: "Boybo'ri, senga Xudoyim bir o'g'il, bir qiz berdi. Yolg'iz emas, egiz berdi. Boysari, senga esa Xudoyim bir qiz berdi. Egiz emas, yolg'iz berdi. Bundan borsang, farzandlarni ko'rsang, haloyiqlarni yig'sang, to'y tomoshalar bersang, to'yda qalandar bo'lib borib, bolalaringni otini o'zim qo'yib kelaman." Shohimardon piri Boybo'rining o'g'ilni otini Hakimbek qo'ydi. 10 kiftiga 5 qo'lini urdi. 5 qo'lining o'rni dog' bo'ldi. 5 panjaning o'rni bilinib qoldi. Qizning otini Qadirbochoyim qo'ydi. Boysarining qizining otini Oybarchin qo'ydi. Ana shunda Shohimardon piri Hakimbekka Oybarchinni atashtirib, beshkirti qilib, shu ikkovi er-xotin bo'lsin. Hakimbek bilan hech bir kishi kuch qudratda barobar bo'lmasin. Amin. Allohu akbar deb Fotihani betiga tortdi. Agar mabodo qalmoqdan qaytmasam, ulimning otini yodgor qo'y. O'g'illigini qayerdan bilasiz? Shunda ayon bo'ldi. Bobomni uli qaytmasligingiz ham ayon bo'ldimi? Barcha yaxshilab quloq sol. Chaqaloq dunyo yuzini ko'rib, farzandimizga ilk bor ko'ksingni tutganingda hozirga aytgan gaplarimni takrorla. Elingni ota,
Qo'ng'irot de. Qo'ng'irot deyman. Tug'ilgan yurting Boysun de. Boysun deyman. Otangni oti Alpomish de. Alpomish deyman. Bi bobomni o'zi Alpomish. Esingdan chiqarma. Agar 7 oyda qaytmasam, 7 yil kutaman. 7 yilda qaytmasam, 700 yil kutaman. 700 yilda qaytmasam, 7 dunyo ado bo'lguncha kutaman. 7 dunyo ham ayriliq daryosida oqib ado bo'lsa-chi, Baribir kutaman. Bir kunmas bir kun ko'z yoshlarimni artgani kelasiz, bi bobomni o'g'li. Kelasiz. Chunki nima chunki Alpomishsiz el bo'lmaydi, bi bobomni o'g'li. Alpomishsiz el bo'lmaydi. Eling oti Qo'ng'irot deyman. Yurting Boysun deyman. Otang Alpomish deyman, bi bobomni o'g'li. Alpomish deyman. Haq Taolo qildi meni sargardon. Ko'zima ko'rinmas yer bilan osmon. Masjidim bo'libdi qorong'i zindon. Necha vaqt men edim Qo'ng'irotda sulton. Suv bilan havoni yaratgan Rahmon o'tib ketdi endi mendan bu davron. Qo'ng'irot eldan birov yo'qlab kelmasa, qaraysan deb meni holim so'rmasa, ahvolimni ota-onam ko'rmasa, o'ltirganimni birov bilmasa, uchib chiqay desam qanot bo'lmasa, armon bilan men qalmoqqa bo'ldim giriftor. Bu qalmoqlar meni qildi xorizor. Mast bo'libman men zindonga sazovor. Boychibor ketgan bolam. Na tirikligingni bilmadim seni, na o'ligingni. Armon bilan farzandimdan ayrildim. Bolam! Jonim bolam! Alpomişim! Bolam! Na o'ligingni bilmadim, na tirigingni. Armon bilan farzandimdan ayrildim. Farzandimdan ayrildim. Sen kimsan? Yo'lovchiman. Aldama! Bilib qo'y. Şöyle biyobonda ixtiyorim o'zimda. Xohlasam yig'layman, xohlasam kulaman. Xohlagan ishingni qilaver bobo. İxtiyor o'zingda. İxtiyorni o'zimga qo'yib, borib sotmoqchimisan? Terimni shildirmoqchimisan? Bobo, men bir yo'lovchi bo'lsam, kimga aytaman? Senga o'xshaganlarning o'shagidan Boysun Qo'ng'irotning qanchadan qancha qarchigan yigitlari shahid ketdi. Qanday ko'rsaqdasan bobo? Aytayapman-ku, men yo'lovchiman, qalmoqdan kelyapman. Nima? Qaytarib ayt. Qayerdan kelyapsan? Ayt.
Qalmoqdan kelyapman. Ko'zimga qara. Ermon kel. Ayg'oqchiga o'xshamaysan. Ayt. Qalmoqda alpomish deganni eshitdingmi? Eshitdim. Ayt. Sadag'ang ketay yo'lovchi. Alpomish omonmi? Ya. Aytaman bobo. Aytaman. Faqat sen yig'laganing sababini aytib bersang. Yo'lovchi. Yelov yurt qullarning qo'liga qolib ketdi. Shunga chidolmay cho'l biyobonga chiqib yig'lab turib edim. Elni ichida yig'lasang bo'lmaydimi, bobo? Bo'lmaydi yo'lovchi. Bo'lmaydi. Kimda kim Alpomishni nomini tilga olsa, tilini emas, hatto tilini ham sug'urib olaman deydi. Hatto uni ota-onasi ham o'z farzandini nomini tilga ola olmaydi yo'lovchi. Nimaga bobo, nimaga? Cho'l xotindan binoga kelgan Ultontoz degan bir chala qul o'zini Alpomish deb e'lon qilgan. Alpomish qalmoqdan qaytmagandan keyin u saltanatni qo'lga oldi. Yelov yurtni qul qildi. Bosh ko'targanni boshini kesdi, dorga tortdi. Endi esa essiz Alpomisha, essiz Boysun Qo'ng'irota yer bo'lding-a, yerdan o'tib qora yer bo'lding-a. Bobo, bo'ldi, yig'ingni bas qil. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Senga nima? Kuygan meni jonim. Ket. Ket yo'lovchi. Essiz Alpomishim. Essiz Boysun Qo'ng'irot. Bobo. Yer bo'lding-a. Bobo. Yerdan o'tib qora yer bo'lding-a. Bo'ldi bobo. Bo'ldi, yig'ingni bas qil. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? O'sha jalaqul Ultontoz bugun Oybarchinga uylanaman deb to'y boshlab yubordi. Barchin rozi bo'ldimi, bobo? Kelgan sovchilarni haydab solyapti. Ammo u mushtparni qo'lidan nima ham kelardi? Alpomishni Qorajon degan do'sti bor deb eshitganman. Gapirma. Gapirma. Alpomishni otasi Boyburubichi. Gapirma. Gapirma deyapman senga. Uni ko'rgan kuni kursin qullikdan battar. Alpomishni Alpomish deb siylagan begu bekvachchalar, boyu boyvachchalar Barchinni yolg'izlatib qo'ydilarmi? Ularning hammasi Ultontozning xizmatida qo'l qovushtirib turishibdi. Hammasi, hammasi. Boysun Qo'ng'irotchi, bobo. Elu yurtchi.
yo'lovchi, menman. Endi ket, yo'lingdan qolma. Ha! Baba! Alpomish! Tirik! Maqtama! Qalmoqqa bor o'z ko'zi bilan ko'rganlar aytgan. Alpomish o'lgan! Alpomishni biron belgisi bor edimi? Ha! Alpomishni o'ldirgasida Shohmardon Pirimning 5 panjasini dog'i bor edi. Yelkamni bir ko'rasanmi, baba? Sadaqang kelgan yo'lovchi. Alpomish. Hakimbek. Yurt egasi. Elim bo'lgan baba. Yurtim bo'lib, menga peshvoz chiqqan babam. Bolam. Qalmoq degan shunchalar olis ekanmi bolam? Qani, tezdan Yelov yurtga boraylik. To'yni to'xtataylik. Ulton tozni ta'zirini beraylik. Shoshma baba. Nega? Shoshma. Kel. Yaxshisi bunday qilaylik. Xo'sh. Sen meni kiyimlarimni kiy. Men seni kiyimlaringni kiyay. Ulton tozning huzuriga sen bir bekzoda mo'ysabit bo'l. Men bo'lsam qultoy bo'lib boray. Iya. Doim ishni chalkaktirgan. Shunday bosib boraveramizda. Dushman nima bo'ladi, babo? O'ladi ketadi-da. Ha, o'zimni to'g'ri, bobom. Yo'q. Yaxshi men aytganimni qil. Men oldin borayin. Do'st dushmanimni bilayin. Birovning charig'iga birov toyib o'lib ketmasin. Shu yutamizmi? Mayli mana. Shu yutsang shu yut. Ol. Ya. Birov kelyapti. O kelayotgan do'sting Qorajon-ku. Parvardigor, ikki do'stni uchratgan joyini qara-ya. Baba, sen hozir Boychiborni minib to'yga boraver. Men seni ortingdan, seni otingni minib boraman. Xo'p, tezroq bo'l. Ammo kech qolma. Xo'p, baba. Shunday. Iya. Ha, bu seni soqoling yo'q. Qanday qilib Qultoy bobo bo'lasan? Ha, ya. Qani, men bilan bera yur. Ana bu yerda bir eskin terisi bor. Shundan soqol qilib beraman. Qani, bo'l tez. Yur. Qultoy, cho'llab keldim. Bir kosa qimiz ber.
Alpomish bir to'y qilayotganimiz xabaring bormi? Alpomish qalmoqda, zindonda yotibdi. Ulton tozni to'y qilayotganidan xabarim bor. Barchin tegmayman deb sovchilarni qaytarib yotganidan ham xabarim bor. Jam yasaynigan chol. Boshimizni baloga qo'yishing mumkin. Choliqlaringga ayt. So'qimga so'ygani bir suluvni haydab to'yga borishsa. Sen bo'lsa chol. Jim yur charchadim. Qalmoqqa borib kimdir o'lgan bo'lsa o'lgandir. Ammo hozir Boysun Qo'ng'irotga bosh bo'lib turgan bek haqiqiy Alpomish. Uqdingmi? O'qimadim. Bu gaplarni senga mengzaganlar biladi, Qorajon Yasovul. Qultoy. Gapni sakratib so'ylama. Xo'sh. Menga mengzaganlarni kimlar biladi? Rostini aytsam xafa bo'lmaysanmi, Yasovul? Rostini aytaver. Rostini aytsam, bu gaplarga senga o'xshagan qo'rqoqlar ishonganga o'xshab yuraveradi. Ey! Chaqarni bobosi! Joningdan to'yganga o'xshaysan. Kallangni sapchidek uzib tashlaymi hozir? Uzib tashla. O'ldir. Sen haqsan, yasaynigan chol. Sen haqsan. Men qo'rqoqmasman-u. Ammo o'zimdan kuchliga itoat qilishga majbur bo'laman. Kuch dahshatli narsa. Yo'q, qo'rqasan. Alp ham qo'rqoq bo'ladimi, Qorajon? Yov kuchli bo'lsa qo'rqadi. Men kuchdan cho'chidim. Va nochorlikda unga do'st tutundim. Alpomish bilan ham Alpomish bilan ham zo'r bo'lgani uchun do'st tutundim. U zo'r bo'lgani uchun o'z jigarlarimga qarshi bordim. U zo'r bo'lgani uchun Ulton tozga xizmatga o'tdim. Yuragim, bunchalar g'amga to'lgansan. Qorajon, ey Parvardigor, ta'na toshlaring faqat menga yoqadimi? Senga bir maslahatim bor. Maslahat ber, bobo. Maslahat ber. Bu yerlarda qiynalib yurma. Senga do'stni maslahatini beray. Maslahat ber, bobo. Maslahat ber. Sen Ulton tozning yurtida abgor bo'lib yurma. Axir u Alpomish. Ulton tozlardan hech qachon Alpomish chiqmaydi. Senga do'stni maslahatini beray. Yaxshi yurtingga ket. Yo'q, Qultoy. Yo'q. Men yurtimga bora olmayman. Axir jigarlarimning xuni bo'ynimda. Ularni o'limiga sen zomin bo'lganing yo'q. Ular o'zlari o'limni tanlaganlar.
Boshim qotib qoldi, Qultoy. Boshim qotib qoldi. Sen ko'p narsani bilmaysan, bobo. Bilmaysan. Kuchlidan faqat bosh egib qutulish mumkin. Axir bosh egib yuribman bu darslarda. Ko'tara olmayman. Ko'tara olmayman. Qara. Yelkamdan qo'rquv bosgan. Bir silkan yelkangdan tushib ketadi. Sen zo'rsan. Sen alpsan. Bir silkan Ey, niye saynigan chol? Bir kosa qimiz berib, meni aljaratding. Agar men aytgan gaplarni birovdan eshitsam, kallangni shart olaman. Hey Qultoy bobo! Olisdan qorong'u ko'rib bo'ldim ha. Hey, esalomon yuribsanmi bobo? Haqqul. Bormisan? Yuribsanmi? Boysun qo'ng'irotni peshonasiga Xudo bergan baxshi. Bormisan? Shukr. Qani, Ya, ham yasovullarni zo'rayam shertaku. Bu hamma to'yda qimishxo'rligi, go'shtxo'rlik qilyapti. Bu siz bu yerda yuribsiz, qarajan yasovul. qani. Men bilan ishing bo'lmasin. Ha, O'zing nima qilib yuribsan? yuribman-da. Hali ham o'sha dostonni aytyapsanmi? Aytyapman-da. O'z nima deb aytyapsan? O'zim bilganda aytyapman. Ey Haqqul. O'zing bilgandan qolsang yaxshi bo'lardi. Hey, men haqni aytaman. Uqdingmi? Senga ham aytib beraymi? Ayasavullik paytimda kulsang bo'lar qarajan. Gulshohiga qarg'aday qo'nsang bo'lar qarajan. Xudo haliyam joningni olmadimi qarajan? Qullarga qul bo'lguncha o'lsam bo'lar qarajan. Hay, Haqqul. Yasovulga unday dema. Ha. O'zingni ham o'yla. Qultoy bobo, o'zimni o'ylab nima qilaman ha? Hay, men ketdim. Ha? Qayoqqa ketyapsan? To'yga sen ham bor, alpomishni aytib beraman. Alpomish? Ha? Nima u? Ya, eshitmadingmi? Doston bobo, eshitgani bor, ko'p narsani eshitasan. Alpomishni qalmoqdan qaytib kelgandan aytaman. Boysun qo'ng'irotga egalik qilgandan aytaman. Dushmanlarini qon qaqshatgandan aytaman, bobo. Alpomish qaytib kelgani yo'q-ku. Ya, qaytmagan bo'lsa, albatta qaytadi. Men aytgandan so'ng albatta qaytadi. Hay, men ketdim. U hech qachon o'zini o'ylamaydi. Qani, biz ham to'yga boraylik. Yasovul. Yo'q, Qultoy. Men borolmayman.
çayay, koğuyatta çiçeğim batçayay, bizimkiye toyga boyayay, mat yigitni boysa uyi, ciyem boyay kıygan toya. Habarchi de dua yoyi, bizimkiye toyga boyayay. Oğlum de elning tuyası, habarchi bildiğin enası. Bağda otilay, yuygum çayay, gülge ayaşkan ne çayay. Oy de bu gençsiz başçayay. Bal buyu boyunla toyga. Tatlı çiçek olmay boyun, han uytanning toyun köyün. Bir günlük yahçılar geçer, yığılıp şartta ayımşa. Oyay bir gün başın güldü, boymagan aymanda kaldı. Toyga boyun, haydi. Ramli kılaverip canımga tegdilar ey. Ne qavurkan? Oynamaysan oyundan çık. Ramli kırganım yok ya. Oyundan çık dedim mi çık. Seni vazir kılganını. O'zlari Ramli qilib menga ag'daryapsizlar ya. Gap qaytarmayın ağa. Sen g'irromlik qilmasang o'lasan u. Bor to'yga qara. Hammang atrofimga yig'ilib o'tirasan. To'y bilan ishlaring yo'q. Bor. Kelgan ketgandan xabar ol. Endi shu. Kim g'irromlik qilsa, o'yindan chiqib ketaveradi. Bo'ldimi? Bo'ladi. To'yim bo'lyapti deb qarab turmayman. Tashla yerga. Bo'ladi. Mana chiqib ketishdi. Qo'ling bilan chiqib qildinglar va. Ko'pakka o'xshagan akillama. Men g'irromlikni bilmaydigan ergashman. Eshkilaydikilar sana ergashtos. Qani sog'i bo'ladimi? Men ham ko'rdim g'irromlik qildi. Ana tepada xudo turibdi ultalaysin. Qara ulton, bu gala kal menga yana tuhmat qilyapti. Senlarda qara yo'q. Nima deding? Kechiradilar men qo'shiqqa qiziqib. Men kimman, ha? Alpomishsiz Ulug'bek, alpomish. Boshingni dorga tortirib yuboraymi yo so'ydiraymi? Alpomishsiz Ulug'bek, alpomish. Yana bir marotaba adassang, tilingni suvib olib nima qilaman? Bilganingiz alpomish. Ordona qulnitiga tashlang. Ordona qulniti yaxshi. Uni tilini sen itingga tashlayman. Uqdingmi? O'qting. Yana bir marotaba g'irromlik qilsalaring, o'zlaringdan ko'rlaring. Alpomishsiz. Bir bo'lsa xo'rlik qilib, o'yin to'ydan kelib o'tiraylik. Boshi o'ynamay ochiq mozor bo'lgunlar. Alpomishsiz Ulug'bek, alpomishsiz. O'za dedingmi? Jo'rga payt bo'lgan Alpomishsiz Ulug'bek, alpomish. Amayli. O'y kuni sizlarni kechirdim. Alpomishsiz Ulug'bek. Uni ustiga kimsan? Qo'ng'irotning ulug' beyning kuyovjo'ralari bo'lsalar. Mayli. O'zadan qo'yinglar. Xo'p bo'ladi Ulug'bek. Mana Ulug'bek. Mana Ulug'bek. O'zimizdan chiqqan alpomish sog' salomat bo'lsinlar. O'zimizning alpomishning davlatlari bundan ham ziyoda bo'lsin. Yana bir borda to'yingiz qutlug' bo'lsin, Ulug'bek. Eshitdik. Voy
Boysun Qo'ng'irot, siz bey bo'lgandan beri gullab yashnadi Ulug'bek. Güllab yashnaydi. Güllab yashnaydi. Negaki haqiqiy alpomish elni ko'nglini biladi. Albatta. Haqiqiy alpomish esa menman. Men. Siz alpomishdan ham zo'r alpomishsiz Ulug'bek. Boshqa alpomishlar tirnog'ingizga ham arzimaydi. Haligi bemaza alpomish o'lib, zindonda tirib, suvagini ham changi qolmadi. Mana Ulug'bek. O rasm rusumini bilmagan. Aliyor aytib uzat. O'piram. Vazir bo'ldi menda yetim. Bo'za endi emin tekin. Burali bo'za uzatdim. Hov kallardan chiqqan biyim. Oling Aliyor, xonim Aliyor. Yuzingiz kunchalik bordir. Kallangiz xumchalik bordir. Abbi bo'lsa shunchalik bordir. Zo'r kallardan chiqqan biyim. Oling Aliyor, xonim Aliyor. Assalomu alaykum Boysun Qo'ng'irotning egasi, to'ralarning to'rasi, mana bu zo'r vazirlarning jo'rasi Alpomishbek. Saltanatingiz davrig'i olamdan o'tib, ko'h qofga yetib, necha parilarni dirillatib, zamonga tor kelib, yaxshiga yor kelib yuribdimi? Qo'yning boshida edim, bir cho'ponni oshida edim. Ammo sen Alpomishni xotinini olayotganingni eshitib, mana bu vazirlaringdek eshilib. Nima dedi? Voy Qultoy, buncha ko'p samirdaysan. Qulog'imiz qomati keldi, sal tushuntirib gapir. Men senlarga aytsam, tepalardan oshib, yomonlardan qochib, sen Alpomishni xotinini olayotganingni eshitib, tadbirimdan adashib, nima bo'lsa bo'lsin, dushmanlar bitta qolmay o'lsin deb to'yingni qulluq qilgani keldim. Alpomish, Qultoy, gapni chalkashtirmadim Ergashbek. Ordon quli vazir, Qultoyning gapi to'g'ri chiqdimi? Kim bilsin vazirlar Qultoyga gapdek qonchilik ekan to'kib tashladi. Vah, ezmalar. Gapni mag'izni tushunmagan miyasizlar. Qultoy Alpomishga to'ying qulluq bo'lsin qildi. Qulluq, Qultoy, qulluq. Shuytib, qo'y boshida tura olmadim. Alpomish ham o'zimizdan chiqqan cho'pon edi. Buning ustiga kal edi, hamayli, kalligi ham sal edi. Baribir zamona o'zimizniki bo'lib qolibdi-ku deb kelaverdim-da. Qultoy, qarib sal miyang aynib qopdimi? Xullas, Alpomishdan qolgan yoringiz bilan qutlagani keldim. Ulug'bek. O, enaqar Qultoy. Agar men Alpomish bo'ladigan bo'lsam, yana qanaqa Alpomish bo'ladi? Qalmoqqa borib, zindonda o'lib ketgan Alpomishni aytayapman, Ulug'bek. Ulug'bek, bir imo qiling. Bu kal Qultoyning boshini torga tortaylik. Buni ko'pkariga tashlab yuboramiz, ko'pkariga. Shunday qilaylik. To'yga kelgan to'ychilar ham tomosha qilib xursand bo'lishadi. Senlar hali to'yga kelganni ko'pkariga tashlaydigan bo'lib qoldilaringmi? İzzatini bilmagan gala. O'lto, bu gala kal vazirlaringga aytmaysan. Kim? Alpomish. Barakalla Qultoy. Barakalla. Endi borib qorningni to'yg'azib to'ylayver. Oshni yoshlar yeydi. Bizni xizmatga buyur. Shu bechora ham necha yildan beri uylana olmay yurib edi. Endi bir bevaga bo'lsa ham uylanib, ko'p savob ish qilyapti. Shuni to'yda
bir xizmat qilay deb yurib edim. Bizni xizmatga buyur, Alpomish. Yenan gapirib tuqqanmi? Qulog'imni qoqib qo'limga berding, bobo. Agar shu safar ham Alpomish demaganingda, birozdan so'ng dorda chayqalib turardingda Qultoy. Amayli. Xizmat qilmoqchi ekansan, bor ana Farmon Bakavulga ko'maklash. Men senga aytsam, shu kecha senlar bilan bir miriqib guring qilmoqchi edim-da. Ezmalanma bobo, ezmalanma. Bor xizmatingga bor. Alpomishni! Qo'shma! Ishga tushiga ozgina qoluvdi ya. Ulug'bek, Nima deysan, o'yinga xalaqit berasan, gapir. to'yni buzyapti. Yo'q. Haqqul baxshi. Bu yerga kim chaqirdi? Uni bu yerga hech kim chaqirgani yo'q. O'zi kelib bir chetda o'tirib aytishiga tushdi. Ko'p kari ham olishuv ham to'xtadi. Haligi dostonni aytyapti. Shu doston. Alpomishni-da. Ha, Alpomishni zindondan olib chiqib, Boysunga olib kelyapti. To'yga kirib kelayotganini aytyapti. Hamma yig'lab sitab eshityapti. Yo, bu tentay baxshiga bu dostonni aytma degan edilaringmi? Necha marta aytdik, o'zini bilgandan qolmaydi. Bir narsa deyli desak, xalq qo'zg'aladi dedingiz. Sizmi? Soxta Alpomish deb ustingizdan kulyapti. Borib baxshini bu yerga keltir, G'ovur vazir. Xo'p bo'ladi. Ablah baxshi xatni talashyapti. Poshoni to'yini ham buzib o'tiribdi-ya. Jahlim chiqyapti. Gapni ko'paytirmay oshiq tashlanglar. Ana. Cho'q. Farmonqul Bakavul. Horma. Kel Qultoy bobo, kel. Beklarni ko'rdingmi? Ha, qimizni kayfini surishyapti. Mayli, surishsin. Bunday beklarni dunyo ko'rmagan, ha? Boysun qo'ng'irot yayrab qoldi shu Alpomishni qo'lida. Xizmatga buyur Farmonqul Bakavul. Xizmatga keldi. Shundaymi? Qozonni tagiga o't yoqaysan Qultoy bobo. Boy. Ha, checha. Checha. Xudoy. Qaynaqa? Ko'pdan buyon ko'rmadim. Ko'rguligim qolmagan. Qultoylik boshi ko'rguligim qolmagan. Eson-omon yuribsanmi? To'y bahona sizlarni ko'rgani keldim. To'ylay beraylik boshi. To'ylay ber. To'ylamayman. Siz bilan Boybo'ribiyni ko'raman-da, qo'ylarning boshiga qaytib ketaman. Qultoy. Yonimga kel. O'tir. Endi gapir. Nima qilay? Checha. Ovozing bolamning ovoziga o'xshaydi. Men ko'zini yumib turaman. Sen esa gapiraver. Checha. Men Qultoyman.
Men ko'zimni yumib oldim. Sen esa gapiraver. Checha. Ina. Oh, bolam. Ovozingni eshitadigan kun ham bor ekan-ku. Choqdan chiqdim, ina. Jarangdor ovozingni eshitib, yuraklarim quvonchga to'ldi, bolam. Sizlarni sog'indim. Gapir. Boysun Qo'ng'irotni sog'indim, ina. To'xtama, gapir, bolam. Bo'ldi. Ko'zingni och. Oh, bolam. Endi ko'zimni men qanday ochaman? Ina. Yovlardan ko'rgan azobing endi unut bo'ladi, ina. Alpomish. Alponim. Bolam. Boybo'ri! O Boybo'ri! Tez bu yerga otini olib kel. Bo'l tez. Hop! Hozir. Mana u yerga qo'y o'tinni. Niye? Qo'ling sinsin, seni momo, qo'ling sinsin. Nima? Qulog'ing karmi? Nega idishlarni tuziyroq yumadingmi? Oh! Sen ko'p kerilma. Endi sen kun tug'mish bek emas, kun tug'mish cho'risan, bildingmi, cho'ri? Nega indamaysan, gapir. Nima deyin Farmonqul? Nima deyin? Go'rdi, ochiq lahaddi. Yana bir shunday ish qiladigan bo'lsang, kapgirni selmab yuboraman, momo. Jirkimay gapir. Farmon bakavul. Axir momoyni qo'lidan ko'p tuzishgansan. Sen nimaga aralashasan, ha? Nimaga aralashasan? Bilib qo'y, o'g'ling qalmoqdan qaytmaydi, bildingmi? Nima? Unday dema Farmonqul. Qaytadi. Xudo xohlasa bolam qaytadi. O'rlashma cho'ri, o'rlashma, o'lgan qaytmaydi. Farmonqul! Kampirni bir tishingni qoqishim borda. Men Farmonqul emas, Farmon bakavulman, bildingmi? Tilingni tiy. Farmon bakavul, tilingni tiy. Oy! Oy, to'xta! To'xta, urma! Urma! Odam urgani uyalmaysanmi? Xudo urgan bandani nima qilasan urib? Alpomish! O'lim! Ovozimni eshityapsanmi? Qayerda bo'lsang ham kel bolam! Kel o'lim, kel! Ana Alpomish, ko'rayapsanmi? Ana Alpomish. U Alpomish emas. U haqiqiy Alpomish emas. Hamma bilmasa ham sen juda yaxshi bilasan. U haqiqiy Alpomish emas. Bandadan qo'rqmasang, Xudodan qo'rqlaring, nomardlar. Qani? Nima to'polon bo'lyapti, Farmon bakavul? Mana bu xizmatkorlaringiz yana har xil gap qilyapti, Ulug'bek. Nima gap qilishyapti? Yana tillari chiqib qoldimi bularning? Ha? Voy bo'ri. Voy bo'ri deyman. Nevaring qayerda?
Men senga nima degan edim? Yana eski gaplarni qo'zg'asang, nevarangni qonini jayrataman deganmidim? Ha? Ay deganmidim? Ana endi jayrataman. So'ydiraman. Yo'q, yo'q. Safarola ko'zbasi. Nima? Borib jallodlarga buyur. Haydab kelsinmi? Haydab kelib nima qilishadi? Ustagan joylarni bo'g'izlab kelaversin. Yo'q, yo'q. Yo'q. Siz alpomishsiz. Alpomishni ishini qiling, jon bolam. Bolam dema, cho'ri, bolam dema. Bo'lmasa nima deyin? Ayt. Nima deyin? Faqat jallodlaringni to'xtat. Sizlab gapir. Bu dunyoda meni chirqiraganim yetadi. Ammo norazidamga tega ko'rmang. Qani endi aytchi, cho'ri. Men kimman? Otim kim? Siz alpomishsiz. Cho'ri. Dunyoda boshqa alpomish bo'lganmi? Ko'rganmisan? Yo'q. Ko'rmaganman. Oh, bolam. Urma! Hadib jahlimni chiqaraversang, choling nega gapga qo'shilmay turibdi? Ha? Nega indamaysiz? Gapirsangizchi. Agar Nurisadamga biror narsa bo'lsa, gapiring. Ya Parvardigor olam. Axir men nima dey? Biror narsa deng. Menga ta'zim qilib, siz Boysun Qo'ng'irotning egasi alpomishsiz de. Gapirmang. Gapirmang. Siz Boysun Qo'ng'irotning egasi alpomishsiz. Mening alpomish degan farzandim yo'q de. Aha! Gapirmang. Ay! O'zingiz bosing. Hey, Ulug'bek! Xudoga yoqmagan ishni qilma! Farzandim keladi! O'lim keladi! O'lim keladi! Farzandim keladi! Farzandim keladi! Yo'q, sen cholga nevara kerak emas ekan. O'rtoq, so'ragan ekansan, keldim. Men alpomishman. Haqqul alpomish. Seni o'zi Xudo urib qo'yibdi, Ulton. Sendan qanaqasiga alpomish chiqsin? Turishingni qara. Yo'qol hammang. Ey, Haqqul, nima deb doston aytding? Hamisha aytib yurganimni aytdim. Hamisha nima deb aytasan? Bilasan-ku hamisha nima deb aytishimni. Alpomish qalmoqdan chiqdi deb aytaman. Boysun Qo'ng'irotga egalik qildi deb aytaman. Dushmanlarini qon qaqshatdi deb aytaman. Yo'q, sen o'tirikchisan. Men haqni aytaman. Ey,
Sen aytgan alpomish allaqachonlar zindonda chirib ketgan, tushunasanmi? Chirib. Nodonliging shunda-da, Ulton. Alpomish o'lmagan. Alpomish hech qachon o'lmaydi. Qani, ha? Qani? Kelgani yo'q-ku. Kelmagan bo'lsa keladi. Chunki alpomishsiz xalq yo'q. Alpomishsiz yorug' dunyo yo'q. O'limdan qo'rqmaysanmi? Qo'rqaman. Lekin sen o'lim bo'lsang sendan qo'rqmayman. Sendan qo'rqishni or deb bilaman. Shuncha botirmisan? Sen hammani qo'rqitding. Hamma menga bosh egadi deb o'ylayapsanmi? Boshini egmay yuradiganlar ham bormi hali? Boshini ekkanga solib yuradiganlar juda ko'p. Boshini egmay yuradiganlar deyapman. Bor. Kim? Men. Hech qo'rqmayman-de. Menga qara Ulton. Har bir odamning bitta umri bo'ladi. Bir boshga esa bir o'lim hamma joyda bor. Baribir o'lamiz-ku. Lekin seni aytib, sharmandachilikda o'lgandan Alpomishni aytib sharafda ketgan ma'qul emasmi? Alpomish dostonda sen ham borsan Ulton. Dostondagi hukmimni eshit. O'zbek yer yuzida turguncha nomingdan la'nat ko'tarilmaydi. Ha, ko'tarilmaydi. Endi esa gapim tamom. Alpomish esa qaytadi. Albatta qaytadi. Ayovlaringda ketkazib, o'z elingda qutqazib, salomon yetkazib, hoş kelibsan Alpomish. Salomon yetkazib, hoş kelibsan Alpomish. Haqqul. Qultoy bobo. Kecha aytganimni eshitmading-da. Hammani yig'latdim. Hammani yig'latgan haqiqat bir kuni kelib kuldiradigan bobo. Iloyo kuldirsin. Lekin sen shoshma haqning quli. Yana 1-2 kun mana shu Alpomish bilan murosa qilib tur. Mana o gapni eshitganmisan? Davron kelsa bir chivinning boshiga semur qushlar ta'zim aylar qoshida. Abbo bobo, yaxshi aytganman-da. Yaxshi aytgansan. Endi o'zing amal qil. Lekin bobo, men bu gaplarni dunyoning ravishiga qarab aytganman. Dunyoning ravishini shoir buzmasa, kim buzadi bobo? Hay. Men ketdim bobo. Shoshma. Shu kecha bobong bilan hamroh bo'l. Birgalashib tong yotqizamiz. Yo'ldagi Alpomishni eshitmoqchi bo'lsa, ertaga Tamirqul choponni to'yiga olsin. Haqqul.
Boychiboni duburini eshitdim. Boychibon. Boychibon. Oy barchi. O'g'doy bobo. Oyim qullab bo'lsin kelin. Ket bu yerdan bobo. Men seni ovozingni boshqa bir odamni ovoziga o'xshatdim. Senga bir nima bo'ldimi? Yo biron jinmin tegdimi? Boshingga baxt qushi qo'nib turgan bo'lsa, u ham alpomish edi, bu ham alpomish. Ko'nglingni xijil qilmay tegaver. Men seni imonli deb yursam imonsiz ekansan bobo. Ket bu yerdan. Sığakansan-ku kelin. Bir qop deysan, bir ket deysan. Ko'nglimni vayron qilding bobo. Men untantozga tekkuncha qaro yerga tegaman. Hazillashdim kelin. Bobo. Bobo. Sen ko'pkarida Boychiborni ko'rmadingmi? Ko'pkarida Boychibor nima qiladi kelin? Yerni tagidan gupirini eshitdim bobo. Yuragingni gupirini eshitgansan kelin. Yuragingni yugurishni eshitgansan. Yuragim 7 yildan buyon yugurib charchadi. Men o'ylabmanki, Nima deb o'ylading? alpomishim, alponim zorimni eshitib yetib keldimi deb o'ylabman. Alpomish keladi bobo, keladi. Men bu dunyoda bo'lamanmi yo'qmi, baribir bir kun alpomish keladi. Alpomishsiz dunyo qulab tushadi bobo. Qulab tushgani yo'q. Alpomishsiz ham turibdi. Turgan bo'lsa, uni men unutmaganim uchundir. Rostini ayt bobo. Nimani rostini aytay? Sen alpomishni ko'rmadingmi bobo? Qara bobo. Butun dunyo o'zgardi. Go'yo alpomish shu yaqin atrofda. Meni gaplarimni eshitib turganday. Ko'ngil yaqin bo'lsa eshitadi kelin. Eshitadimi? Eshitsa javob berardi bobo. Bi bobomni o'g'li. Bi bobomni o'g'li. Men sizni sog'indim. Men sizni sog'indim deyapman. Men bunda talonda qoldim. Eshityapsizmi, bi bobomni o'g'li? Barchin. Hamma aytganlaringizni qilganman. O'g'lingizni oti yodgor. Ketishda aytgan hamma gaplaringizni yuragiga singdirganman. Boysun qo'ng'irot desa ko'zlari yonadi. Barchi. Nima deysiz? Ayting, ayting, yana nima qilay? 7 yil kutdim. Yana 700 yil kutaman. 700 yilda kelmasangiz, 7 dunyo ado bo'lguncha kutaman. Barchi. Bobo. Bobo. Tomog'ingni bir ko'tar. Nima deyapsan kelin? Biz tashna odamimiz. Tumog'imizni ko'pda yechmaymiz. Tumog'im kallamga yopishib qolgan kelin. Mayli bobo. Ko'tarmasang ko'tarma. Yana keldilaringmi? Itni ham bir quvgandan keyin aylanib kelmaydi. Boysun Qo'ng'irotning ulug' biya Alpomishbek bugun seni rozi gapingni eshitishni istar ekanlar. Agar boshqa gap aytsang, Nima bo'lar ekan? qo'lidan kelganini qilar ekan.
Ultontozni qo'lidan parvardigorlik kelmaydimi? Oybarchin qizim, zo'r bilan o'chakishma. Bir og'iz rozi gapingni ayt, shu balodan qutulayin. 7 yildan buyon sarsonmiz, bizga aytmagan haqorat gapi qolmadi. Bilasan, Alpomushning davrida qanday obro'li odamlar edik. Bilsalaring, men sizlarning obro'ylaringni talashib yotibman. Boysun Qo'ng'irotning beklari. Borib oxirgi javobimni aytinglar. Men Alpomushni yana 700 yil kutaman. 700 yilda kelmasa, 7 dunyo ado bo'lguncha kutaman. Bolam, Alpomush o'lib ketdi. Ha, Alpomush o'lib ketdi. Mulla bo'lsangiz ham dunyo ravishini bilmas ekansiz, Amir hoji. Alpomush o'lmaydi. Chunki Parvardigor dunyo ravishini shaytonlarga berib qo'ymaydi. Endi borib javobimni aytinglar. 30 kundan beri to'y berib yotgan odam seni rangga qorar ekan, Oybarchin, o'rlik qilma. Javobimni aytdim. Boshqa gapim yo'q. Boysarini qizi, bizga rahming kelsin. Bu gaplaringni borib ayta olmaymiz. Aytsak bizni xo'rlaydi. Kecha bu yerdan borganimdan keyin meni soqolimdan ushlab sudradi. Oybarchin, otang tengiman, oppoq soqolimni hurmati xuddi. U bizni dorga tortirishdan ham qaytmaydi. Senlar nima qilib turibsan? Yalininglar. Boysarini qiziga yalininglar. Yalininglar. U mening molimni oldi. 3 ta akamni o'ldirdi. O'lim yo'q bo'lib ketdi. O'zimni emas, qolgan uydagilarini joni so'rayman, Oybarchin. Oybarchin, u bizni mahluq qilib qo'ydi, Oybarchin. Seni ostonangga kelish osonmi? Seni bizlarga rahming kelsin, Oybarchin. Endi gap bunday oqsoqollar. Buguncha Ultontozni huzuriga bormanglar. Ertagacha jahridan tushib qolar. Bu g'azabi Ultontoz. Yo'q, Alpomush g'azabidan tushmaydi. Qo'ng'irotni bittalab o'ldirmaguncha g'azabidan tushmaydi. Ha deb Ultontozning aytganini qilavermasdan Qultoycholni ham bir aytganini bajaringlar. Hakimbek. Xo'p. Sen bu yerda nima qilib jibsan, ha? O yenga, sen menga xaribdoshsan-da. Sen bilan Ultonbekni to'yida bir o'lan aytchayin deb kelib edim-da. Ha, o'yan aytishang. Seni tenging biz ya bo'pmizmi, ha? Voy kuymi, podachimi, shamoxonadami, tezlikxonadami aytishadi. Ey yenga, sen tengingni tanimaysan ekan. Ha, seni tenging menda. Sen yenga bo'lsang, biz qayni. Men ortingdan kumbalo bersam, kimning ishi bor? Yengasi bilan qaynisi oldi berdi qilib yotir, deydi, qo'yadi. Qiz yadi ichida. Aynamay. Menga qaya Qo'ytoy. Qayganda kuygan boyamni to'yini o'yanini mana o'zim boshlayman. Boshladik, ha? Uppala hey, uppala hum, uppala hey, uppala hum. Qo'y yoyilar kandiding, gaboningda yoy. Don qolmaydi ol bug'doy, shamoningda yoy. Aytganingdan kesinda Qo'ytoy qaynim yoy. O'lan aytgin Ultonbek zamonida yoy. O'lan aytgin Ultonbek zamonida yoy.
Yo'lga tortib yoyilar, qo'ying bodam yor. Nov terakda ulashgan, bo'ying bodam yor. Qariganda kelinli bo'la qopsan yor. Qulluq bo'lsin yengajon, to'ying bodam yor. Uyning ko'ki tuvulik, uzik bo'la yoy. Qizning ko'ki zirayu, uzik bo'la yoy. Qiziq aytinglar, qiz kelilar yoy. Bu o'lanning oxiri qiziq bo'la yoy. Bu o'lanning oxiri qiziq bo'la yoy. Uyning ko'rki tuvurlik, uzik bo'lar yor. Qizning ko'rki bilauzik, uzik bo'lar yor. Qiziq aytmanglar, qiz kelinlar yor. Bu o'lanni oxiri buzuq bo'lar yor. Hay, Kuytoy, sen nimaga gapni aynitib aytasan? O yenga, sen ko'nglingga yoymadi, ha? Men senga qoyim aytyapman. Ema, Kuytoy. Xo'sh, seni bop yeyman. Chal. Qaydin keding Kuytoy, qaydin keding yoy. Ko'k qaradi qag'illab, qo'yding keding yoy. Andiyama Kuytoy, mandiyama yoy. Sakkiz degan köpakday, sen diyama yoy. Sakkiz degan köpakday, sen diyama yoy. Andiringdan yengajon, mandiringdan yor. Kulcha yopib non yegan, tandiringdan yor. Tuppa durust odamni köpak deysan yor. Köpak itlar tortsinda, chandiringdan yor. Yeyamas, choy. Qo'y yoyilab to'g'riyor, etagiga yoy. Qizlar yumas yigitlarning etagiga yoy. Sen o'zingda odamman, dema Kuytoy yoy. Etinglamayman kavushib, patagiga yoy. Etinglamayman kavushib, patagiga yoy. Qo'y yoyilar ko'ngrot, etagiga yor. Bizlar yurmas qizlarning yetagiga yor. Tinglamasang kavushing patagiga yor. Xo'rozimni qamayin, katagiga yor. G'ovur. Do'mbiramning tor bo'ldi, kuygan jon. To'xtanglar! Haqqulga tegmanglar! Haqqulga tegmanglar! Yasavul. Zaten ko'p ishdingmi? Mumtoz. Endi men haqiqatni aytaman. Agar haqiqatni aytmasam, yuragim yorilib o'lib ketaman. Mumtoz. Sen alpomish emassan. Sen Xudo masxaralab taxt o'tkazgan masxarabozsan. Ajalingdan 5 kun burun qoningga belanib o'lasan. Yasavul aqldan ozibdi. Bu baxshining ahmoq kallasi kimga ham kerak? G'ovur. Davay.